Hamaga xayrli kun do'stlar, Xon Official kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz sizlar bilan kompyuterimizga chiroyli shriftlarni o'rnatishni o'rganamiz. Qani unda tayyor bo'lsangiz, boshladik. Bounce. Xo'sh do'stlar, kompyuterimizga shriftlarni o'rnatish uchun bizga shriftlar degan arxiv kerak bo'ladi. Ushbu arxivni Telegram kanalidan topishingiz mumkin. Telegram kanaliga aloqani esa video opisaniyasida qoldirib o'taman. Ushbu arxivni skachat qilib olib, kompyuterga o'tkazgandan keyin o'ng tomon bosamiz, izvlech va tekshiruv papkaga bosamiz. Hamda ozgina kutamiz. Mana do'stlar, ushbu papka hosil bo'ldi. Shu papkani ikki marta bosib ochamiz. Mana do'stlar, bizga chiqdi 464 ta element bor, bu degani 464 ta shrift bor degani. Agarda do'stlar sizlarga bor yo'g'i, masalan, bitta dona shrift kerak bo'lsa, unda mana bu yerga vidga bosing. Agar o'mingiz nachkaga bossak, mana ushbu shrift qanaqaligi ko'rinadi bizga. Mana pastga tushib, xohlaganingizni ko'rib, o'zingizga yoqqanini alohida ustunlikka qilishingiz mumkin. Shunchaki masalan, mana bu yoqqan bo'lsa, endi mishkan o'ng tomon bosamiz, ustana vidga bosamiz. Agar ustana vidga bosganimizda mana bunaqangi yozuv chiqsa, demak, bu shrift, mana shu shrift bizda bor, ya'ni oldindan ustunlikka qilingan. Niyatni bosamiz, bo'ldi. Ushbu shriftni ustunlikka qilmaydi. Ya bo'lmasam, hammasi kerak bo'lsa, mana shu shriftlardan Ctrl A ni bosamiz. Klaviaturada hammasi belgilanadi. Mishkani o'ng tomonini bir marta bosamiz. Yo'q, qabrim. Ustana vidga bosamiz. Mana shunday yozuv chiqdi, ya'ni mana shu shrift, birinchi Black Tuesday degan shrift uja bizda bor. Mana bu yerga pitishkan qo'yib qo'yamiz, hamda netni bossak, bizdagi bor shriftlarni nechta chiqsa, hammasini ustunlikka qilmaydi. Netni bosib qo'yamiz, bo'ldi. Mana do'stlar, ushbu shriftlardan barchasi bizga o'rnatildi. Endi bu yerdan chiqib ketamiz, Photoshopni ochamiz. Masalan, mana bu yozuv. Mana bu yerga qo'yamiz, ikki marta bosamiz. Mana kirib ko'rishingiz mumkin. Mana bizga uje shuncha shrift o'rnatildi. Shriftlar hammasi bor. O'zingizga yoqqanini ishlatib, bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerdan chiqib ketamiz. Agarda do'stlar, ushbu shriftlardan sizga hech qanchasi bir yoqmagan bo'lsa, unda shunchaki Google ga kirib, skachat shrift deb yozsak, bizga millionta shriftlarni ko'rsatadi saytlarda. Kirib, xohlaganingizni ko'rib, xohlaganingizni skachat qilib olib, ustunlikka qilishingiz mumkin. Bu aytib o'tganimdek, bu ham oson. O'ng tomonda bosib, ustuna vidga bossangiz bo'ldi do'stlar. Endi papkadan chiqib ketamiz. Ushbu papka sizlarga kerak bo'lsa, qoldirishingiz mumkin. Agar kerak bo'lmasa, shunchaki o'ng tomonda bosib, udoyat qilib yuboringlar. Mana do'stlar, ish bitdi. Mana do'stlar, bugungi video shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Videoda tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Video sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang deb qo'ygan bo'lardim. Sizlar bilan albatta Xon Official kanali bo'ldi. Bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rish guncha do'stlar.